По итогам трех раундов единогласным решением судей победу одержал Самандар Танк Реймбаев! Төрешілердің шешімі бір ауыздан: Самандар Рейімбаев бұл жекпе жекте жеңімпаз деп есептейді төрешілер. Октагон аясындағы алғашқы жеңісі. Ташкент! Давайте дадим шума для Самандара Танка! Вау! Вау! Диджей, когда я говорю, надо выключать музыку. Спасибо! Ты первый день, что ли? Красавчик! Самандар! Вау! Какой дебют! Но мне показалось, что тебе очень тяжело далась эта победа. Сейчас весь Узбекистан ждет твоих слов. Alhamdulillah. Assalomu alaykum, Toshkent! Eshitilmayapti, Toshkent! Ha! Avvalambor hammaga assalomu alaykum, aka ukalar, O'zbekiston. Menga yordam bergan, qo'llab-quvvatlayotgan Instagramdagi aktivlarim, aka ukalarim, hammalaringizga rahmat. Sizlar sabab men shu yerdaman. Hozir shu yerda dadam o'tiribdilar, iltimos, chiqarib yuboringlar, dadam shu yerda. Iltimos. Где отец Самандара? Зайдите в клетку. Dada. Keling, keling, dada. Давайте поддержим все! Какой момент, какой трогательный момент! Вы все должны поддержать Самандара, потому что он очень долго шел к этому моменту. Вы не представляете, сколько он просил контракт. И он добился этого и выиграл сегодня. Самандар, все время, которое тебе нужно, твое. Говори. O'zbekiston, menga yordam bergan aka ukalarimga hammasiga rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Oktagon Liga, Temur брат. Спасибо вам большое, брат. Shohjahon Ergash, Baziz Estet, Fardin aka, Bobur aka, ustozlarim, Oybek akam, Rashid akam, Azam aka, Parviz akam. Alloh rozi bo'lsin. Muzaffar Rajabov, Dubayda Dito akam borlar, Sherzod akam, Sardor Gangster, TikToker qirollari, Aziz, hammalaringizga rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Mani Man 1,5 yildan beri Oktagon Ligada urush uchun harakat qildim. Oktagon Ligada boshladim, Oktagon Ligada tugataman karyeramni. Hozir mani onam kasal. Onajon, sizni yaxshi ko'raman. Onam kasal. Onam uchun harakat qilyapman, inshaalloh yaxshi pul topib, Xudo xohlasa, onamni Toshkentga olib kelib davolataman. Onajon, sizni yaxshi ko'raman. Hammaga rahmat. Alhamdulillah. Друзья, я хочу, чтобы в следующих боях Самандар встретился с нашими звездами. Есть много вариантов. Ты бросал вызов Камилю Карате. У тебя есть конфликт с Адильхоном Камоловым. Есть Арнур, второе место рейтинга БМФ. Кто следующий для тебя? Kamil Karate, где? Injabiyo! Да! Man 2026-yil kamarni olib kelaman. Erkabulan to'xtar, tayyor tur. Да! Ваш победитель Самандар Танк Реймбаев!